Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni hozirda tomosha qilib turgan aziz yurtdoshlar. Hozir biz Xorazmshohlar davlatining qulashi, ya'ni Mo'g'ullar Xorazmshohlarga hujum qilishi haqida gaplashamiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Shunda videolarimni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz. Demak, videomizni biz boshladik. 11-asrda Mo'g'ul qabilalari hayotida hali urug' aymoqchilik munosabatlari nihoyatda kuchli edi. Ular asosan ko'chmanchi chorvachilik, ovchilik va o'zaro mahsulotlarni ayirboshlash qilish bilan shug'ullanar edi. Bu davrda urug' va qabilalar o'rtasida o'zaro kurash avj olib bormoqda edi. Mo'g'ul urug' boshliqlari o'rtasida ichki kurashlarda Temujin 1125-1227-yilda tug'ilgan Temujin g'olib chiqadi. 1206-yilda Omon daryosi bo'yida chaqirilgan Mo'g'ul urug' va qabila boshliqlari qurultoyida Temujin Ulug'xon deb e'lon qilinadi. Unga Chingiz laqabi beriladi va Mo'g'ullar davlatiga asos solinadi. Chingizxon ko'p sonli, yaxshi qurollangan, intizomli va uyushgan qo'shin hamda 10,000 nafar turk azamatlardan iborat kezik, ya'ni keshik xos soqchilar qismini tuzib, istilochilik urushlariga olib borishga kirishadi. 1206-yilda dastlab Naymanlar bo'ysundirildi. 1207-1208-yillarda Inosoy havzasi, so'ngra Yettisuv viloyatlarining shimoliy qismlari zabt etildi va Uyg'urlar taslim bo'ldi. 1211-1215-yillarda Chingizxon bir necha bor Xitoyga hujum qildi. Shimoliy Xitoyning markazi Szindi, ya'ni Pekin shahrini ishg'ol qilib, Szin sulolasini taxtdan ag'daradi. Shimoliy Xitoy yerlari Mo'g'uliston davlatiga qo'shib olinadi. Chingizxon Xitoydan ko'p o'ljalar, cho'rilar bilan, harbiy qurol yasaydiganlar bilan qaytib keladi. Shu yo'l bilan u o'z qo'shinini zamonaviy, eng yaxshi harbiy qurollar, aslahalar bilan ta'minlaydi. Chingizxon 1218-1219-yillarda Sharqiy Turkiston va Yettisuv viloyatlarini deyarli talofatsiz qo'lga kiritib, bu yerdagi kuchlik davlatini tugatdi. Shunday qilib, Gobi sahrosining sharqiy chegarasida to Tangritog', ya'ni Tianshan tizmasining g'arbiy etaklarigacha bo'lgan viloyatlar Mo'g'ullar davlati hukmronligi ostida birlashtirilgan edi. Shu tariqa Mo'g'ullar davlatining g'arbiy hududlari va Sulton Muhammad Xorazmshoh saltanatining chegarasiga bevosita tutashib ketdi. Chingizxon va Xorazmshoh o'rtasida bir-birining kuch-qudratini bilib olishga va bu haqda ma'lumot to'plashga harakat qilinadi. Ikki o'rtada hatto elchilik aloqalari ham o'rnatiladi. Dastavval 1216-yilda Chingizxon huzuriga Xorazmshoh Bahovuddin Roziy boshchiligida o'z elchilarini yuboradi. Elchilarini Chingizxon iltifot bilan kutib oladi. Hatto elchilardan u Sulton Muhammadni g'arbiy sohibqironi, g'arb mamlakatlari yerlarining sultoni, o'zini esa sharqiy mamlakatlarning podshosi etib tayinlaydi. Ya'ni o'zini shunday nazarda tutadi. Chingizxon qimmatbaho sovg'alar va mollar ortilgan katta karvon bilan o'z elchilarini Xorazmga yuboradi. Elchilarga xorazmlik savdogar Mahmud Yalavoch boshliq qilib tayinlanadi. Chingizxon elchilarini Sulton Muhammad 1218-yilning bahorida Buxoro shahrida qabul qiladi. Elchilar Chingizxon Sulton Muhammad qudratli podsho sifatida bilib, uni o'zining eng ardoqli o'g'illari qatorida ko'rishini hamda u bilan do'stona shartnoma tuzishga rozilik aytadi. Eng ardoqli o'g'illari qatorida ko'rish, iltifot, shubhasiz sharq tomonligi, ya'ni Chingizxon Xorazmshoh
ni o'ziga qaram etib tayinlamoqchi bo'lganini bildiradi. O'zini Iskandari Soniy deb hisoblab yurgan podshoga bunday istiqbol sira yoqmas edi. Xorazmshoh Mahmud Yalavochni tunda xufiyona o'z huzuriga chaqirib keladi. Elchiga xorazmlik bo'lgani uchun Chingizxonga emas, balki Xorazmshohga xizmat qilishini, Chingizxon to'g'risidagi bor haqiqatni aytishini, keyinchalik xon qarorgohida Xorazmshohning josusi bo'lib qolishini talab qiladi. Chingizxon o'z elchilarining ish natijalaridan mamnun bo'ladi. Chunki Mahmud Yalavoch Xorazm davlati va uning podshosi to'g'risida Chingizxonga mo'g'ullar to'g'risida Xorazmshohga aytgan ma'lumotlari qaraganda ham ko'proq edi. Chingizxon Sulton Muhammadga o'z minnatdorchiligini izhor etish va ikki buyuk qo'shni davlatlar o'rtasida shartnoma tuzish uchun 1218-yilning o'zidayoq Xorazmga juda katta savdo va elchilik karvonini jo'natadi. Karvon ko'p miqdorda oltin, kumush buyumlar, Xitoy ipak matolarini olib ketadi. 500 tuyadan iborat musulmon savdogarlarni tashkil topgan edi. Bu o'lka savdo karvoni mamlakat poytaxti Urganch shahri tomon borar edi. Ammo karvon yo'lda chegara shahar o'trorida ushlanib qoldi. Shaharning noibi G'oyirxon, ya'ni Ilonchiq tomonidan karvon talanib, savdogarlarning hammasi qirib tashlanadi. Faqat bir tuyakashgina o'limdan qutulib qoladi. U Chingizxonning qarorgohiga zo'rg'a yetib borib, karvonning dahshatli qismati haqida gapirib beradi. Chingizxon Xorazm ma'murlaridan hisoblangan o'tror noibining xiyonatkorona xatti-harakati nihoyatda g'azablandi. Ammo g'azabini bosib, Ibn Kafroj Bug'roni ikki ishonchli mulozim kuzatuvchilari bilan Xorazmshoh huzuriga elchi qilib yuboradi. Chingizxon Sulton Muhammaddan aybdorlarni jazolashni va Inolchiqni tuttirib, uning ixtiyorona jo'natishni talab qiladi. Xorazmshoh Chingizxonning talabiga javoban elchini o'ldirishni va u bilan birga kelgan ikkita mulozimining soqollarini kesib tashlashni buyuradi va sharmandalarcha jo'natib yuboradi. Chingizxon Sulton Muhammadga o'z minnatdorchiligini izhor etish va ikki buyuk qo'shni davlatlar o'rtasida shartnoma tuzish uchun 1218-yilning o'zidayoq Xorazmga juda katta savdo va elchilik karvonini jo'natadi. Karvon ko'p miqdorda oltin, kumush buyumlar, Xitoy ipak matolarini olib ketadi. 500 tuyadan iborat musulmon savdogarlarni tashkil topgan edi. Bu o'lka savdo karvoni mamlakat poytaxti Urganch shahri tomon borar edi. Ammo karvon yo'lda chegara shahar o'trorida ushlanib qoldi. Shaharning noibi G'oyirxon, ya'ni Ilonchiq tomonidan karvon talanib, savdogarlarning hammasi qirib tashlanadi. Faqat bir tuyakashgina o'limdan qutulib qoladi. U Chingizxonning qarorgohiga zo'rg'a yetib borib, karvonning dahshatli qismati haqida gapirib beradi. Chingizxon Xorazm ma'murlaridan hisoblangan o'tror noibining xiyonatkorona xatti-harakati nihoyatda g'azablandi. Ammo g'azabini bosib, Ibn Kafroj Bug'roni ikki ishonchli mulozim kuzatuvchilari bilan Xorazmshoh huzuriga elchi qilib yuboradi. Chingizxon Sulton Muhammaddan
aybdorlarni jazolashni va Inalchiqni tuttirib, uning ixtiyorona jo'natishni talab qiladi. Xorazmshoh Chingizxonning talabiga javoban elchini o'ldirishni va u bilan birga kelgan ikkita mulozimining soqollarini kesib tashlashni buyuradi va sharmandalarcha jo'natib yuboradi. Bu voqealar ikkita eng katta davlatlarning o'rtasida savdo aloqalari va elchilik munosabatlari tamomila uzilganini bildirar edi. Xorazmshoh uyushtirgan bu voqea har ikki buyuk davlat o'rtasida urush boshlanishiga sabab bo'ldi. 13-asrning boshlarida Xorazmshohlar saltanati qo'shinning umumiy soni Chingizxon harbiy kuchiga nisbatan ancha ochiqroq edi. Xorazmshoh hokimiyati siyosiy, xususan ma'muriy boshqaruv jihatidan mustahkammas edi. Chunki mansabdor davlat tang holga tushib qolgan paytlarda o'z vazifalarini tashlab ketar, podshoga itoatsizlik qilar, o'zboshimchalik bilan o'z bilganlaricha yo'l tutar edilar. Hatto ayrim viloyat hokimlari Xorazmshohga nomigagina bo'ysunib, amaliga deyarli mustaqil edi. Buning ustiga sulton oliy dargohi ichida kuchli nizom hukm surardi. Ayniqsa Turkon xotun, ya'ni turklar onasi nomi bilan shuhrat qozongan Sulton Muhammadning volidasi, qo'shinning oliy sarkardasi hisoblangan. Oqsuyaklarga Ayniqsa Turkon xotun, ya'ni turklar onasi nomi bilan shuhrat topgan Sulton Muhammadning volidasi, qo'shinning oliy sarkardalari hisoblangan Qipchoq oqsuyaklar bilan urug' qabila aloqalarini mustahkamlashga kirishar edi. U o'z qabiladoshlari manfaati yo'lida saroyda ko'tarilgan barcha fitnalarga boshchilik qilar. Hatto ularda shohga qarshi adovat ruhini uyg'ottirib qo'ygan edi. Ichki nizo, boshdoqlik va fuqarolarning noroziligi kuchayib, mamlakat siyosiy hayot inqiroziga yuz tutgan edi. Bunday o'ta xavfli vaziyatni bartaraf etish maqsadida Sulton Muhammad o'z hukmronligining so'ngida davlat kengashini ta'sis etadi. Kengashga 6 nafar bilimdon vakillar jalb etiladi. Unda eng dolzarb masalalar muhokama etilib, qaror qabul qilinsa-da, ammo u amalga ijobiy natija bermaydi. Ana shunday vaziyatda u jangari mo'g'ullar qabilalariga qarshi Chingizxon boshliq bosqiniga duchor bo'ldi. Xo'sh, aziz do'stlar, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu birinchi qism edi. Keyingi qismlarni birinchilardan bo'lib ko'rib borish uchun obuna va like bosishni unutmang. Video yoqqan bo'lsa like va obuna bosing. Hammaga xayr, salomat bo'ling.